السلام عليكم از برادر الله الله کنی لحیل و برکت لیخسن خب بو ماشین همز من ایدی آلت من گروت درست دار ایچک سالان اق گه قاره ارلشکن تامن اق قلنگه من جده یخش من قیاش دربت کن اونچالک اتمه یبت قاره گه نسبت من ارکا تامان 3'teki arka 2'te. Yani 3, 2, 3, 2. Yani 7, 7 kişilik elektromobil. Az yürüyüşünü test kıl yapız. Yani, rulu ID 4'e nisbeten ayınca yumuşak. Yani, rul cüdeyem yaş. Hazım ID 4 mini yürüp ben. Bu ID 6'na hazır test drive kılıp 1-2 kilometre minip salonga boraman şu vaxt geçe men testçilerge test kıbere dedim yumuşak ilgi cüdeyem yumuşak yaxşı yürüyüşü yaxşı yürüyüşem yaxşı avaz yok bana şum yok taşkarıdan kondisyonerde az ölçürüp koyamız ölçürüp koyun kondisyonerde kondisyonerde avaz geliyip azı ne ölçürsek bana bu oldu. Bo'ldi, endi hozircha shinalarda ovoz eshitilyapti xolos. Yumshoqligi yaxshi. Yurish 92% da 471 km yuradi deb ko'rsatyapti datchik. Ha, bunisi. Nimasiga o'tkazib bering? Ikkinchi ekranga. O'tkazing. Mana va mana 24 km ga mana nima yuryapmiz deyapti. Hozir 1 km yurdik. Vaqtimiz 9 minut o'rtacha tezlik 8 km yuryapti. 100 km hozir juda ko'p rasvot qilib, chunki shaharda ichida to'xtab-to'xtab yuryapmiz. Shuni hisobida. Mana ko'rinishlari ID 6ni nihoyatda tepasi oq qilingan, chiroyli bo'lgan. O'ziga yarasha ochgan. ID 4imizni tepa qismi, mana tepa taraflari, tepa taraflari qora. Qora qilingan, qora rangda. Shunga ham e'tibor berasizlar, olayotgan modellar tepasi iloji bo'lsa qora, qora ham oq ham yaxshi, lekin qora kunda tortadi o'ziga. Issiqlik tortadi, mana shtorkalari oq bo'lsa juda yaxshi, kunda qaytaradi. Ketishi yaxshi. Razgon. Bu mashinalarda hammasi orqa tortadi. Shuning uchun gaz bosganda oldini bir ko'tarib sal itarib yuradi. Ya'ni tortmaydi, itaradi. Bu oilaviy mashina toqqa uzoq yo'llarga va ziyoratlarga Samarqandga, Chimyon tog'lariga, Damalgani chiqsiz juda ham yaxshi. 7 kishilik va orqa taraflari mana 7 talik oilaviy yoki do'stlar bilan dam olishlarga uzoq yurtlarimizga borsak bo'ladi. Juda ham yaxshi mashina menga. Shu taraflari bu ma'qul keldi, mana tepasi oqligi. Keyin 7 talik, mana oqqa qora kombinirovaniya qilingan. Chekalari ham juda ham zo'r. Mana bu bir biz telefon biz do'stub. Juda yaxshi nima qilingan. Bakovoy oynalari mana shu yerdan boshqariladi. Juda yaxshi qilingan ID 4ga o'xshab, bu ham hammasi Bugatti salon eco kuja monitorda ko'p narsa funksiyalari joylashgan. Buni Alloh nasib qilsa bitta videoda bir qisqacha bir ko'rsatganmiz. Yana bir nasib qilsa monitordagi bor barcha funksiyalarni ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Oynani sal ochamiz, konditsioner nima qildik, endi ovoz tashqaridagi ovozlar mana endi kiryapti. Yurishi manava palasasi bor, buni adaptivni kruzi bor, palasa derjatel deydi, palasani ushlab ketadi, mabodo palasadan chiqib ketsangiz mana yerda palasalar ko'rsatib yana sizni rulda sizdan beruxsat to'rlab palasiga solib qo'yadi. O'zini o'zi tormozlash, bu ham bor, funksiyasi bor, uni nastroyka qilib.
ID4'da hamısı da var. Xullas ID'larda hamma komplektatsiyasida u narsalari bor. Yana qo'shimcha pozitsiyalarida fotograf CDN'dan tashqari massaj ham qo'shilishi mumkin. Shu pozitsiyada shu shundan farq qiladi xolos. Look. Look bo'lsa look'dan farq qiladi 360 kamera va massaj. Shundan farq qiladi. Pulini razlisasi 3-4 ming farq qiladi. Anchalar baland. Oddiysini olib qo'ysanglar ham bo'laveradi. Massaj biz kam ishlatamiz. Yerlerde elektromobiller sotiladigan salonlar bor. Biz massajni kamroq ishlatamiz. Shuning uchun oddiy prostoyni olsanglar bo'laveradi. Masalan, Pure Plus'lar ham ma'qul. Pro'lar endi lyuki bo'ladi 360 massaji bo'ladi. Endi unga 53 ming bu ID 6 bo'lsa, Pro'si biz aytayotgan o'sha lyuklik, yana qo'shimcha funksiyalar bilan bo'lsa, unda 56 mingga aylanadi. 57-56 mingga. Shunaqa. Shuning uchun bu funksiyalar biz kamdan kam ishlatadigan funksiyalar. Shuni hisobida Pure Plus'ni olsanglar ham bo'ladi. Hozircha bu modelda Pro'si bizga kirib kelmadi. Lekin Pure Plus'i bor. Mana hozir shuni minib turibmiz, test qilib. Juda yaxshi. Puliga arziydi, lekin qimmat, haqiqatdan qimmat. Xitoydan o'zi qimmat keladi. Yo'l kiramiz bor. Yo'l kiradan tashqari keyin kirgandan keyin O'zbekistonda 15% NDS to'laymiz. Utilizatsiya, utiliz bor deydi. Sertifikat, keyin yana o'sha bojxonaning ichidagi xizmatlar uchun to'lovlari bor. Uni bojxonada to'laganlar bojxonani biladiganlar yaxshi tushunadi. Lekin bojxonani bilmaydiganlar bu mashina rastomoshka yo'q-ku, olib tashadi-yu deydi. Rastomoshka haqiqatdan olib tashalgan, utilizatsiya o'rniga qolgan, utilizi bor. 19 yil avgust oyida rastomoshka olib tashaldi, lekin o'rniga util qo'yilgan. Util ham ancha-muncha summa tashkil qiladi, 7 million, 7.5 million atrofida to'lov bo'ladi har bitta elektromobilga. Xo'p, eng asosiysi qiymat solig'i 15% elektromobillar uchun u olinmaydi, joyida turadi. Shuning uchun bu narsa bor. 15% yo'l kira narxi bilan mana 40 mingga mashina kelsa, yo'l kira 3.5 mingga tushsa, 43.5 mingga 15% ni ko'paytirasiz. Foizi necha chiqsa, yana qo'shasiz. Shun bilan keyin mashinaning narxi sekin chiqib kelaveradi. Taxminan bu hali misol uchun aytayapman. Shuning uchun mashinalar qimmatga to'g'ri kelyapti bizda. Lekin olib kelayotgan odamlar juda ham baland qo'yayotgani yo'q. Bu gumonimiz noto'g'ri. Shuning uchun buni o'zingizlar mashinani olib kelayotgan bo'lsanglar yoki olib keladiganlar bilan ochiqchasiga suhbatlashsanglar, foydasi 2000 dan 5 minggacha qo'yish ehtimoli bor. Ular haqqi bor, chunki 40 ming 50 minglik mashina olib kelgandan keyin shunchaga obrotga pul tikanda shuni ozginasi foyda bo'ladi. U ham 2 oy, 3 oy ovoragarchilik buyurtma berish va shunga ketgan vaqtini hisoblashadi. Xo'p, bu ID6imiz mana shunaqa mashina, mana ko'rib turibsizlar. Juda ham zo'r ko'rinishi. Hozir mana test qilib keldik. Oynalarni ko'tarib qo'yamiz. Mana parkovkaga qo'yamiz. Parkovkasi mana shu yerda. D bilan R oldi orqa. Rulovoy kolesoni joyiga qo'yib qo'yamiz. Mana bo'ldi. Mana avtosalonga qo'yib qo'ydik. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilinglar. Telefonimiz opsiyaniga qo'yib qo'yamiz. Telefon qilsanglar bu mashinada 53 ming so'rayapmiz. Ozgina baribir baraka qilamiz. Alloh nasib qilsa inshaalloh hammalarga nasib qilsin. Hammalar shunaqa oilaviy jamoa bilan shunaqa mashinalarda ziyoratlarga, qarindoshlarga borib shunday minib yurishinglarga Alloh nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.